بسم الله الرحمن الرحيم. التوابع طابيلار يعني إرجاشوشلار. وإلى هنا تم لنا معرفة جميع مواضع الرفع والنسب والجزم والجر. شو يرجاشا؟ Biz uchun tamom bo'ldi raf, nas, jazm va jar o'rinlarini hammasini bilmoqlik. Bizga shu yergacha raf, nas, jazm, jar o'rinlarini hammasini bilish tamom bo'ldi, to'liq bo'ldi. غير أنه قد يسري إعراب الكلمة على ما بعدها بحيث ترفع عند رفعها وتنصب عند نصبها وهكذا. لكن غير أنه لكن دب ترجمة قلانس لكن قاخدة قد muzori fe'lini oldidan kelsa gohida deb tarjima qilardik. Ba'zan gohida kalimaning i'robi o'zidan keyingisiga yuradi. O'zidan keyingisini ustiga o'tadi. Ustiga yuradi. O'zidan keyingisiga o'tadi. Gohida kalimaning i'robi o'zidan keyingisiga yuradi. Kalima raf bo'lgan paytda raf qilinadi, nasb bo'lgan paytda nasb qilinadi va hokazo. Va yusammal mutaakhiru tabi'an. Keyingi kelayotgani mutaakhiri tobe deb nomlanadi. والتوابع أربعة أنواع. طابيلار تورت خل در تورت ترلي بولاد. إذا رفعت الكلمة أو نصبت أو جرت بسبب وقوعها في موضع من المواضع التي سبق لنا بيانها يقال إن إعرابها أصلي. أجر كلمة رف قلنسا يوكي نصب قلنسا يوكي جر قلنسا ولارنين بيانة بزجة أتكن أورلاردن برارتا أورندا واقي بولجان لجي سبب لي. Albatta uning i'robi asli deb nomlanadi. Demak, yuqorida biz o'tgan o'rinlardan birorta o'ringa voqe bo'lsa, uning i'robi asli deyiladi. Wa hunaka i'robun yuqalu lahu tabaiyun. Endi bu o'rinda tabai deb nomlangan i'rob ham bor. Bu yerdagi i'robga tabai deb nomlanadi. Ya'ni ergashuvchi. Wala sababa lahu إلا وقوع الكلمة بعد ما له إعراب أصلي. Uning uchun hech qanday sabab yo'q. Bo'lsa ham kalimaning voqi bo'lishi asli i'robli kalimadan keyin kelganligidir.
tabaiy, irobli kalimani tabaiy bo'lishiga hech qanday sabab yo'q. Sabab bo'lsa ham asli kalimadan keyin kelganligidir. Shunda fayurfa'ul mutaakhiru aw yunsabu aw yujzamu aw yujarru tab'an lima qablahu. Shunda keyin kelayotgani raf qilinadi yoki nasb qilinadi yoki jazm yoki jar qilinadi o'zidan oldingi kalimaga ergashtirib ergashib va lizalika yusamma tabi'an shuning uchun ham unga tobi deb nomlanadi. Uni tobi deb ataladi. Ya'ni ergashuvchi. Va qad arafna al-i'rob al-asliya lil kalimati. Dar haqiqat kalimalarning asli i'robini o'rganib bo'ldik. Va amma al-i'rob at-tabaiy fa yakunu fi arba'ati anwa'in. Ammo tabaiy i'rob 4 turda bo'ladi. An-na'tu. Birinchisi na'at. Naw'un yusamma na'tan. Mithlu aqilun va jahilin min aduwwun aqilun khayrun min sadiqin jahilin. Birinchi turi na'at deb nomlanadi. Aqlli dushman jahil do'stdan yaxshiroq misolidagi oqil va jahil so'zlari kabi. Iza laqita kisan fit tariq. Agar yo'lda hamyonni uchratib qolsangiz va sami'ta insanan yaqulu da'a li kisun va bir insonni bunday deyotganini eshitsangiz hamyonim yo'qolib qoldi fala yasihhu an tu'tiyahu al-kisa mu'taqidan annahu lahu hamyon uniki ekanligiga ishonib unga bermoqligingiz to'g'ri bo'lmaydi. Ma lam yubayyin sifatihi al-khassata bihi. Madomiki hamyonga xos bo'lgan sifatlarini bayon qilmagunicha. Birov hamyonimni yo'qotib qo'ydim deb unga aytib ketgan bo'lsa u mani hamyonim yo'qolib qoldi deb birovkini o'zlashtirayotgan bo'lishi ham mumkin-da. Ka an yaqula da'a li kisun saghirun aswadu masalan. Toki bunday demagunicha meni kichkina qora hamyonim yo'qolib qoldi demagunicha masalan o'sha sifatlaridan bir nechtasini sanashi kerak. Falafzu saghirun va nahvuhu yusamma na'tan aw sifatan. Saghir lafzi va unga o'xshagan lafzlar na'at deb nomlanadi yoki sifat deyiladi. Demak, na'at bilan sifat bir narsa ekan. Na'at deyiladi yoki sifat deyiladi. Va yajibu fihi raf'u hina idin tab'an li lafziki sun al-marfu'i ala annahu fa'ilun.
Demak, sog'irun lafzini raf o'qish vojib bo'ladi bu paytda kis lafziga ergashtirib. Kis lafzi raf o'qilgan edi faillikka ko'ra. فَإِنْ نُصِبَ الْأَوَّلُ نُصِبَ الثَّانِي تَبْعًا لَهُ كَأَنْ يَقُولَ فَقَدْتُ كِيسًا صَغِيرًا. Agar avvalgi kalima nasb qilinsa, ikkinchisi ham unga ergashtirilib nasb qilinadi. Kichkina hamyonni yo'qotib qo'ydim deyilgani kabi. فَلَفْزُ كِيسًا مَنْصُوبٌ عَلَىٰ أَنَّهُ مَفْعُولٌ بِهِ وَصَغِيرًا نَعْتٌ لَهُ مَنْصُوبٌ. Kis lafzi nasb o'qildi maf'ul bihligiga ko'ra sog'iran unga na't bo'lganligi uchun mansub bo'ldi. Ya'ni nasb o'qildi. Va kadalika fil jarri. Jarda ham xuddi shunday. Nahvu as'alu an kisin sog'irin. Kichkina hamyon haqida so'rayapman degan misolda فَلَفْزُ كِيسٍ مَجْرُورٌ بِعَنْ وَصَغِيرٍ نَعْتٌ لَهُ مَجْرُورٌ. Kis lafzi an sababli jar o'qildi. Sog'ir unga na't bo'lganligi uchun majrur bo'ldi. وَمِثْلُ كِيسٌ صَغِيرٌ رَجُلٌ قَصِيرٌ عَلِيٌ التَّاجِرُ حسن نيل كاتب عدو عاقل صديق جاهل وما أشبه ذلك من الأسماء الدالة على صفات ما قبلها. كيس صغير أخشب كتاد من أبو مسلر كالتا كش تجارتش علي Kotib Hasan, aqlli dushman, johil do'st va shunga o'xshash o'zidan oldingi kishi yoki narsaning sifatiga dalolat qiluvchi ismlar nima bo'ladi? Sifat bo'ladi, na'at bo'ladi, to'g'ri. Tamrinun izbit, bu yerda uzbutan bo'lishi mumkin ayn barobariga qarab. Bil qalami lafzal adil fi hadhihi al amsilati. Bu misollarda al adil lafzini qalam bilan harakatini qo'ying. Al imamul adilu. To'g'ri qo'ydimmi? محبوب عند الله والناس عادل امام عدالتلی باشلق سویکلیدر اللهنی و آدملرنی نزدیده. یضل الله الامام العادل یوم القیامتی. عدالتلی باشلقنی الله قیامت کنیده سایگه آلاده. Adila bo'ldi. Imomga ergashdi. Tas'adul ummatu bi imamil adili. Adil imom sababli ummat baxtli bo'ladi. Baxt saodatga erishadi. Ana nuqta.